Jahon sog'liqni saqlash vazirligi dunyoni yangi xavfdan ogohlantirdi. Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirusning yangi omikron varianti bilan bog'liq umumiy global xavfni juda yuqori deb baholadi. Bu 2 yillik pandemiyadan so'ng iqtisodiy tiklanishni xavf ostida qoldirishi mumkinligi aytilmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, avval COVID-19 bilan og'rigan bemorlarning yangi shtamm bilan zararlanishi ehtimoli juda yuqori. Shu sababli kasallik mamlakatga kirib kelmasligi uchun qator mamlakatlar avia parvozlarni vaqtinchalikka cheklashlikka majbur bo'lmoqda deyiladi xabarda.